Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xonadoningizga mana bu turdagi chiroyli MDFdan yoki sifatli yog'ochdan bo'lgan eshik, lestnitsalar kerak bo'lsa, biz sizlarga qisqacha ma'lumotlarini tanishtirib o'tamiz. Bu obyektni Namanganli usta akalarimiz bitkazishibdi. Ko'rishimiz mumkin, juda ham chiroyli holatda chiqqan. Agarda sizga ham xuddi shunday lestnitsa yoki MDFdan eshiklar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. Hozir bularni narxlari, razmerlari qanchadan tushadi va qanday materiallar ketadi? Bu haqda usta akamiz batafsil ma'lumotlarini berib o'tadi. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bu eshigimiz MDF'dan tayyorlangan 08'li MDF. Kvadrat metri 1 milyon 300 ming so'm. Vitrajli oynalar bilan ustanovka joyiga o'rnatib beriladi. O'zbekiston bo'ylab tayyorlab beramiz, xudo xohlasa. Bu eshigimiz 08'li MDF'dan qilingan. Gulxo eshigimiz kvadrat metri 1 milyon so'm. Ustanovkasi joyiga o'rnatib beriladi. Navbatdagi eshigimiz Jasparli krashni eshik kvadrat metri 1 milyon 700 ming so'm. Ustanovkalari yagona ishlar hammasi ichida. Bu eshiklarimiz sasnadan tayyorlangan kvadrat metri 1 milyon 750 ming so'm. Ustanovka hammasi ichida. Bu lestnitsalarimiz spinka 85 dollardan 95 dollargacha. Bu lestnitsalarimiz qattiq yog'ochdan tayyorlangan. Spinkasi 125 dollardan 135 dollargacha. Ustanovkalar ichida.
Altyazı M.K.